Yangiyo'l shahridagi ajoyib xonadonlar: 30% boshlang'ich to'lov, qolgani esa 24 oyga foizsiz muddatli to'lovga. Aziz do'stlar, Diamond Building qurilish kompaniyasi tomonidan Yangiyo'l shahrida qurilayotgan navbatdagi loyiha. Ko'pchilik biladi, Diamond Building qurilish kompaniyasi Yangiyo'l shahri Hamkor bank yaqinidagi 9 qavatli binoni juda ham sifatli va chiroyli tarzda qurganligi bilan xalqimiz ishonchini qozonib ulgurgan. Yangi loyiha ham brendga xos tarzda juda ham chiroyli ko'rinishda bo'ladi. Undan tashqari, uylarni sotib olish shartlari ham sizga ma'qul kelishi aniq. Uyimiz umumiy 6 qavatdan tashkil topgan bo'ladi. Uylarimizda 3 ta podyezd va 3 ta lift ham bo'ladi. Qolaversa, uyimizni yana bir afzallik tomonlaridan biri uning joylashuv lokatsiyasi. Joylashuv lokatsiyasi Yangiyo'l shahar markaziga kirib kelishda, ya'ni tipografiyani shundoqqina yonginasida, Yangiyo'l shahridagi markaziy круг ni yonginasida joylashgan bo'ladi. Sotib olish shartlari ham juda ham sodda va qulay tarzda tuzilgan. Siz boshlang'ich 30% to'lov qilasiz, undan keyin qolgan 70% to'lovni esa 24 oy mobaynida hech qanaqa foizlarsiz, penalarsiz halol muddatli to'lov evaziga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Azizlar, uylarimiz ta'mirlangan holatda, yashash uchun tayyor holatda topshiriladi. Qurilish muddatining tugashi esa 2025-yilning dekabr oyida. Batafsil ma'lumot olish uchun biz bilan bog'laning, uylarimizni xarid qilishga shoshilib qoling.